Selamun aleyküm. Xormey oycan. Vay bolam, keldim. Ki otur. Yaxşı oturubsun mu? Rahmat. Xoş, qalay. Yaş keldim bolam. Nima bo'ldi ishlaring? Olishdi mı? Bordim. Hujjatlarimni berdim. Yaxshi. Suhbat qilishdi. Ha, yaxshi. Endi natijasini o'zimiz qo'ng'iroqlab aytamiz deshti. Oy, juda yaxshi. Ilohim omadingni bersin bolam. Oy, labi. Nima siz yana tikuvchilik qilyapsizmi? Katta o'qituvchi bo'lsangiz, maoshingiz bo'lsa, bo'ldi qiling. Tikuvchilik qilasizmi? Oy, bolam. A qo'shnilar tikishimni juda ham yaxshi bilishadi. Tikib bering deyishgandan keyin qanaqa qilib yo'q deyman bolam. To'g'ri, dars berib, ko'ylaklar tikib, sizlarni katta qildim. Mana xudoga shukr, institutni tugatding. Endi ishga kiryapsan. Endi xotirjamman bolam. Charchab qolmayin deyman-da onam, charchab qolmay. Yo'q. Charchamayman bolajonim, charchamayman. Ishga kirganimdan keyin bu ishni tashlaysiz. O'qituvchilar ham qilmaysiz. Kelishdik-a? Kelishdik. Aytgancha go'zal ko'rinmaydi? Ha, go'zal o'qishdan kelgani yo'q, hali zamon kelib qolsa kerak. Sessiya payti hozir-a, unga ham qiyin. Bolam, sen borib ustivoshingni almashtirib chiq. Men ovqatga unda boraman. Bo'la qol. Xo'p, bo'lasiz. Ha, sening ham hali zamon kelib qoladi. Bo'la qol, bolam. Xo'sh, bu ninalarim shu yerda tursin. Ha, bolam. Ilohim baxtingni bersin. Go'zal. Nabi. Tanishib olganimizga ham ancha vaqt bo'ldi. Munosabatlarimiz haqida ochiqcha gaplashib olsak degandim. Uydagilarim ham uylantiraman deb qo'yishmayapti. Ko'z ostingga olganing bo'lsa, ayt. O'shanga uylantiramiz deyapti. O'da yaxshi. Biror qizni topib, uydagilaringizga ayting. Nima deganingiz? Men ikkalamiz haqida gapiryapman. Ikkalamiz haqimizda? Ha, ikkalamiz haqimizda. Nima deysiz? Uydagilarni yuboraymi? Tushunyapsizmi o'z gapimni? Tushunib turibman. Nega birpasda qizishasiz? Sal narsaga yonib ketasiz. Yo'q. Men qizishmayapman. Uydagilar qo'yishmayapti. Nima deysiz? Yuboraymi uydagilarni? Hali tanishganimizga ko'p vaqt bo'lmadi. Men hali turmushga chiqish niyatim yo'q. O'qishni tamomlamoqchiman. Kimdir sizga o'qimaysan deyaptimi? To'ydan keyin davom ettiraverasiz o'qishni. Xabaringiz bo'lsa, hozir ham kursdoshmiz. Bilaman, lekin uydagilarim hozir meni uzatisha olmaydi. Sababi, yaqinda akam o'qishni bitirdi. Undan tashqari bir yaxshi ishga joylashsinlar. Sal oyoqqa turib olganlaridan keyin keyin o'ylashib ko'ramiz, bo'ladimi? Ha, mayli. Nima ham derdim. Xo'p deymiz-da. Unda tezroq yuraylik, uyga kech qolmay. Akam kelib qolsalar so'kishishdaman. Ish qidirib ketgandilar. Mayli. Assalomu alaykum oyijon. Voy bolam, alaykum assalom. Keldingmi jonim? Keldim oyijon. Nima bo'ldi o'qishlaring? Sizni duolaringiz bilan a'lo baholarga topshirdim. O'zim o'rgilib ketdim sendan. Baraka top bolajonim, baraka top. Keling oyijon, yordamlashib boraman. O'zim qilaman bolajonim, o'zim. Mana o'zi hozir ozgina qoldi, keyin pishadi. Biram so'yintirding, o'qishlaringni topshirib. Baraka top bolajonim, baraka top. Oyijon, qolgan imtihonlarim xudo xohlasa oz qoldi. Ha. Bularni ham topshirib oling, hamma ishlaringizga yordam beraman. O'zim o'rgilib ketdim, omadingni bersin imtihonlarda jonim bolajonim. Sizni duolaringiz bilan a'lo baholarga topshiraman. Aylanib ketdim sendan. Aytgancha akam qanilar?
Vay akeng, işten haber olgani ketgani de. Hey, kep kolar endi. Vay ana, ana. Oye! Oye! Oye, qayerdasiz? Assalomu alaykum. Suyunchi beringlar. Suyunchi beringlar. Sizning duoingiz bilan meni ishga qabul qilishdi. Voy bolajonim. Voy tabriklayman ha bolajonim. Voy tabriklayman. Oy jonim, oy jonim. Duolaringiz javobat bo'ldi, qarang. Aylanib ketdi. Oyligi ham yaxshigina. Voy bolajonim, yaxshi. Tabriklayman. Tabriklayman. Bolajonim, qani endi-chi? To'xtang, to'xtang, qani endi? Biz kelishganmiz, ha? Nima? Tikuvchilik ham qilmaysiz, tikuvchilik ham qilmaysiz. Kelishdik-ku. Bolama, isinde turadi hammasi sizni. Qani bolaqa qo'lingni yuvgin. Ovqat tayyormi? Hech kim tayyor. Qornim ochdi. Mana bolaqa bolajonim qo'lingni yuv. O'zim suza qolaycha. Yo'q, o'zim suzaman. Sen ham qo'lingni yuvgin. Tezroq bolaqa qolinglar. Men tegini o'chirdim, bo'linglar. Bolam. Abi. Yangi ishga o'rganib qoldingmi? Ha, ancha o'rganib qoldim. Hamkasblarim yaxshi. Bilmaganlar o'rgatishyapti. Ha, juda yaxshi. Xursandman bolajonim. Ey, qani endi. Shu kunlarni dadang rahmatli ko'rganlarida edi. Ey. Endi bir narsani aytmoqchiman deysanga bolam. Xudoga shukr, ishga ham joylashding. Bunday olib qarasam, senga o'xshagan yigitlar seni o'rtoqlaring allaqachon oilali bo'lib yurishibdi. Sen ham shu to'yini qilsak demoqchi edim. Agar ko'z ostinga olganing bo'lsa aytaver, uyiga borib kelamiz. Oy jonim, ey. O'zi yaqinda ishga kirgan bo'lsam. Voy, nima bo'pti? Hech narsa qilmaydi. Ha, endi kelgan o'g'lim. Ha, seni ham o'ylagindi. Uni ham bo'yi yetilib qoldi. Agar go'zalni uzatadigan bo'lsak, kelin menga yordamchi bo'lar edi. Yolg'izlanib qolmasdim. Nima deysan? Xo'p, oy, xo'p. Siz nima desangiz shuda. Unaqada kelinni ham o'zingiz topa qoling. O'rgilib keting sendan. Xolang bilan 3-4 ta qizni ko'rib qo'yamiz. Agar uchrashuvga chiqsang, yoqqani bo'lsa to'yni boshlab yuboramiz. Nima deysan? Xo'p, oy, xo'p. Siz nima desangiz shu. O'rgilib ketdi sendan. Ol, men bu shirinliklardan ye. Ol bolajonim, quruq ichma. Xo'p, xo'p, xo'p. Shuni chiqdi-ku. Qo'lingiz juda shirin-da, oyijon. Osh bo'lsin. Salom. Assalomu alaykum. Vaalaykum assalom. Kuttirib qo'ymadingmi? Ha, yo'q, men ham hozir keldim. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Aytgancha, bu gul sizga. Ochig'i, qanaqa rang olishni ham bilmadim. Endi oq rang yaxshilik ramzi deyishadi-ku. Juda ham chiroyli ekan. Ha. Ismingiz Umida, adashmasam? Ha. Meni gapiroq. Xursandman. Birpas aylanib gaplashamizmi? Mayli. Ketdik. Yuringda yaxshimi? Rahmat, yaxshi. Sizga salom aytib borishdi. Boydan beri ben gapiraman, o'z haqida gapirib bering. Men haqimda aytishgandir. Demak, rozisiz. Uydagilar bilishar. Aha. Ochig'ini aytsam, siz meni yoqtingiz. O'zingiz tutishingiz,
dünyo qarashingiz. Ha, o'zingiz ham ko'rding-ku. Qara. Istarasi issiq, xushbichimgina ekan. Keyinchi gaplashganda ko'zini yerga qarab uyalib turar ekan. Menga yoqdi. Agar hozir jiyaning kesin so'rayman. Agar yoqqan bo'lsa to'yni boshlab yuboramiz. Oyi, voy bo'ldi. Keyin o'zim qilaman. Oyi, assalomu alaykum. Yaxshi o'tiribsiz. Valaykum assalom. Ki bo'lam ki. Ki. Xalis, yaxshi o'tiribsiz. Rahmat. Nima bo'ldi? Bilmadim. Yaxshi qizga o'xshayapti-yu. Unda yaxshi. Menga ham ma'qul bo'ldi. Xundo bo'lsa harakatingni qil. To'yni boshlab yuboramiz. Mayli. Xolangga qo'ng'iroq qiling. Kutyapti xolang. Hay yaxshi. Xo'p, men kiyimlarni almashtirib chiqay. Yaşayın, örgülüp getir sizden. İlahiyem, bahtli olayım. Assalamu alaikum. Aleyküm assalam. Aleyküm assalam. Rahmat bolam, rahmat. Xudoga shukr. Shoshayotganga o'xshaysan, ha? Ishga borish kerak. Xulo qopmanda. Voy. Mayli, kechikmagin bolajonim. Choy ichsam bo'ldi. Kech qolaman ishga. Bilasiz, nonga ishga. Nega bolam, shundoq ketasanmi, voy? Biroq choyni ichib. O'qishinga borasanmi, bolam? Boraman, oyijon. Rahmat, aylaning, rahmat. Agar ehtiyot bo'lgin, ko'cha qo'ydi bolajonim. Xo'p, bolam. Ehtiyot bo'lgin. Ajon, agar ruxsat bersiz, akam bilan birga o'qishga yetib olar edim. O'qishga tashab o'tasiz, aka? Bo'ldi, xo'p, xo'p. Rahmat. Keling, azizam, o'tiring. O'tiring. Ajon, menga ruxsat. Yo'lda ham tirband bo'lish mumkin. Shunga duo qilsangiz, ishga bora qolaman. Bolam, tuzukkina ichsang, ich choyni. Yo'q, kech qolaman. A, bu nimasi? Ishxonada bo'lgan narsa yeyman. Duo qiling. Yo'llardan tirbandda kech qolishi mumkin. Mayli, omayson borib kelgin. Ishlaring o'ngidan kesib bo'ladi. Alloh xayr. Mayli, yaxshi o'tiring, ajon. Yaxshi bo'ldi. Kech bo'la qol. Sumkamni omayson ham hech narsa yemaysanmi? Voy, o'zim o'rganib. Akam ham beradilar. Ehtiyot bo'lgin. Xo'p. Ajon, labbi. Men ham kuzatib kelsam maylimi? Voy, mayli bola. Mayli, o'zim o'rganib, mayli. Xudoga beadad shukr. O'zim orzu qilgandek kelin qildim. Epchilligini, chaqqonligini, shirin so'zligini aytmaysizmi? Iloyo, baxtli bo'lsin, ko'z tegmasin. Go'zal,
Labbay. Akizni uylantirganingizga ham mana ancha vaqt bo'ldi. Xo'sh. Nima xo'sh? Axir uydagilarni yuborishim kerak. Onangizga qaraydigan endi kelinoyingiz bor. Xotirjam bo'lsangiz ham bo'ladi. To'g'ri aytasiz. Kelinoyim shunaqangi mehribon, shunaqangi xushchaqchaq. Juda ham samimiy. Har ikkita gapini o'rtasida kuladilar. Juda ham beg'ubor. To'g'risi, meni o'z dugonasidek ko'radilar. Ko'rdingizmi? Gaplarimni o'zingiz tasdiqladingiz. Xo'shma deysiz. Uydagilarni yuboring. Bilmadim. Bo'lar ekan-ku. Xayriyat. Shuni oldim. Opamdan aylanay. Shakar opamdan o'rgilay. Yo'q. Yo'q, u ham bo'lmadi. Novvat opamdan o'rgilay. Voy, ajoyib sizdi. Voy, boringizga shukr, opajon, boringizga shukr. Rahmat. Opa, o'zigamchi, siz qilgan to'y 7 iqlimga dorug'i ketdi-yo. Yo'q. Ha-da, voy. 7 yoshdan 70 yoshargacha hamma mazza qildi, yayrab yashnadigan o'ynoproq hislarga tushib. Voy, mazza qildik-da, opa. Rahmat, mazza qildik. Ha, endi bu o'zlari to'ylarni o'tkizib, a? Kelin poshchani qo'llardan qaynoq choylarni ichib, mazza qilib ko'rpachalar ustida o'tiribsiz, a? Shukr. Kelinim yaxshi. Ha, voy. İlahim oxirigacha yaxshi bo'lsin, opa. Oxirigacha. Ilohim. Ha. Tunovkini mahallada ko'rib qoldim. Keliningizni. Voy, endi shunaqangi bir egilib salom berdilar. Gap so'zlari, o'zini tutishlari, kiyinishlari. Joy, joyda. Rahmat, rahmat. İlohim, yangi oila qurganlar hammalari umrini oxirigacha bekami ko'z, baxtli, saodatli hayot kechasilar. Bizdan ham ko'ra baxtli, taxtli, rizqli, ro'zli pir va davlat bo'lib umr kechirsin. Hayo, uyda hech kim yo'q. Qaynanammi? Sudralib singlisinikiga ketgan. Shunaqa jonimga tegdi shu kampir. Ming'illaganda. Lekin qarab turdi g'on. O'g'lini shunaqangi boshini aylantirib olganman. Har kun ishdan kelganda oying menga kun bermayapti deb yig'lab olaman. Lekin bu sotak hech onasiga qattiq gapirmaydi-da. Latta. Qaynisinimmi? Voy, muloyim supurgi. Ishonasam, uydagi hamma ishlarni shunga qildiraman.
Sovchi deysan mı? Yo'q, hali hech kim kelgan yo'q. Agar tuzuqro joydan sovchi kelsa ham, dumini o'zim tugaman. To'g'ri-da, to'g'rimi? Xizmatimni qilsin, kunimga yarasin. Ha, bo'pti gapir, keyin nima bo'ldi? Selam. Kela qo'y bolam, ke. Umida qani? Ke o'tir. Ovqatingni ichib olgin. O'tiring. Umida ko'rinmaydi. Umida ichkariga kirib ketdi bolam. Nega? Sal boshim aylanmadi dedi-di, xonasiga kirib ketdi. Kela qo'y. O'tiring. Ke o'tir bolam. Kimga xabar olaychi? Bora qol, mayli. Oyi. Akam o'zgarib qolganlar. Akam oldinlari bunaqa emasida. Hozir esa biz bilan ovqatlanmaydi. Hech bo'lmasa ishdan kelgandan keyin ozgina bo'lsa ham suhbat qurmaydi. Bu nima deganing qizim? Ha, uylangandan keyin shunaqa bo'ladi-da. Yo'q, xotinidan xabar olaman degan yomonmi? Boshqa bunaqa gaplarni gapirmagin qizim. Uyat bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Ha. Go'sal, haq. Abrorjon o'zgarib qolgan. Bizdan o'zini olib qochyapti. Nimadir bo'ldimikin? Yo, kelin biror nima deganmikin? Yo, nimalar deyapman? Kelinim unday emas. Charchagandir-da. Ol qato bilan. Ol. Xolajonim, yaxshimisiz? Ha, men yaxshiman. Qani qani achchim. Voy o'zim nozigoyim, go'zallim, novvatim. Go'zalsan, go'zalsan-da. Ko'z tegmasin. Voy go'zal. Xudo xolasi-chi, bolam. Seni to'yingda ham bir nevaralarim bilan, amakiyim bilan hammamiz oilaviy bo'lib Lekan qilib o'ynarkanmiz-da, a? Xudo xolasa. Bolam, bu kechagi senga kelgan sovchilar takli turli, bamani, gap so'zlari joyida yaxshi odamlarga o'xshashyapti, bolam. Xo'sh, bu uyingdagilar ularga nima deb javob berishdi, a? Qani? Uyalmasdan menga bir aytchi bolam. Nima deyishdi? Xo'p deyishdimi? Yo, yo'q deyishdimi? Qani? Ha. Yo'q, hali biz uyiga sovchi kelgani yo'q. Nimalar deyapsan, bolam? Axir senga kecha sovchilar kelishdi. Mendan seni so'rashdi. Men ular bilan gaplashdim. Seni rosa maqtadim. Ha, voy, aytmoqchi. Keyin ular seni Kelinoyim bilan gaplashib turishganda, ha? Men o'z ko'zim bilan ko'rdim, bolam. Ko'rdim. Ha? Yo'q. Ha, ko'rdim, bolam. Bizikiga lekin sovchilar kelmadi, xolajon. Voy. Astagfirullah. Shunmadim, bolam. Ha? Ha?
İçkariye kür, çay içemiz bana. Hop hop, halacan. Kırın sizden bizdikliğe. Hop hop, meyli. Hop, çerçeğin. Meyli. Vay yürek. Ay tövbe. Tövbe. Ahır. Kendi ailesi bile yaplaştırdığını gördüm. Şun. Geldiniz mi güzel kan? Ha geldim. Kenayım. Haligi kecha uyumuzga kimdir kelganmidi? Qo'shnilar aytishdi. Ha ayt yodimdan ko'tarilibdi o'lsin. Ha bitta o'qimagan, betarbiya, hunarsiz, betayin, bitta kambag'al bolani oilasidan kelishibdi. Yodvora qoldim. Hayinde oyca işsele hafa bolardılar dey. Güzel xon siz sıkılmayın. Xuda xolası sizge hali zor joydan çıkardı. Sıkılmayın ha? Dugonajon, yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. O'zing qalaysan? Ahvoling yaxshimi? Rahmat, yaxshiman. Go'zal, Davron aka bilan gaplashdingmi? Yo'q. Tinchlikmi? Ha, haligi. Ha, gapir. Urushib qolgandik. Nima bo'ldi? O'zi tushunmay qoldim, to'g'risini aytsam. Qo'ng'iroq qilsam javob bermayaptilar. Haligi sen o'qishda ko'rib qolganda u bu narsada madamikan deb so'ramoqchi edim. Ha, o'tgan kuni Davron akani ko'rgandim. Biroz gaplashdik. Buni senga qanday aytishni bilmay yurgandim. Xo'sh, nima dedilar? Men uni yaxshi qiz deb o'ylardim. Afsus, adashibman. Go'zalga aytib qo'ying. Bu yurishlarini oxiri voy. Bu ketishda bir kun kelib baxtsizlikka mahkum bo'ladi dedilar. Nima? Meni jahlim chiqib ketdi. Hayron bo'lib, nega unaqa deyapsiz desam, onam sovchilikka borib, ammalarimni oldida uyalib qoldilar. Kimdir ularga u qiz yaxshi emas, avval ko'p yigitlar bilan gaplashgan, behayo, sharmanda bo'lgan qiz deb aytibdi. Senga shunaqa dedimi? Voy Davronaga bu nima deganingiz? Nahotki shu gaplarga ishonsangiz, u juda odobli qiz, o'zingiz bilasiz-ku deb aytdim. Senga maslahatim, ular bilan uchrashib, o'zing gaplashib olganing yaxshi. Ha. Xudo xohlasa hammasi yaxshi bo'ladi. Ha, mayli dugonajon, haligi yana gaplasharmiz. O'zing ehtiyot qilgin, xo'p? Go'zal, xafa bo'lma. Yo'q, xafa emasman. Yaxshi o'tir. Xo'p. Kim menga buni ravo ko'rdi? Qaysi gunohim uchun? Sen Davron aka.
Kim sizge bu tuhmat gaplarni aytdi? Güzel. Boshda men bu gaplarga ishonmagandim. Keyin nima keyin? O'z xonadoningizda yashab turgan odamdan eshitganimdan keyin ochig'i kimga ishonishni ham bilmay qoldim. Oyimga ishonmasdan kelinoyingiz bilan o'zim borib gaplashdim. Kelinoyingiz hech kimga aytmaslik sharti bilan bor gapni aytib berdi. Niye kelinoyimga nima yomonlik qilmadi? Kelinoyingiz menga aytgan gaplarni sizga aytishga uyalaman. Siz kim nima desa ishonib ketaverasizmi? O'sha o'lgan joyingiz bormi? Siz unday qizga o'xshamaysiz. Yaxshi. Sog' bo'ling. Go'zal. Güzel, to'xtang. Ne yapıyorsun mı? Ha? Aka, özümle özüm gapirayotganim yok. Kim kese eşigimizge hama yomonlab yotibdi ku. Mana mahalladayım hama sen yomonsan deb gapirib yuribdi. De, oçura vasıyna. Nima? Keneyimi deb men yomon otliq bo'lib qolaveraman mı? Yemagan somsamga pul to'lab, mahalla kuyda başımı qanday qilib ko'tarib yuraman. Uyanmaysan mı ki loyinga tuhmat qilgani? Ha, biror. Tuhmat qilayotganim yo'q. Eshikdan kim kelsa meni yomon deyapti. Nima? Seni boshqalarga yomonlashdan qiladigan ishi yo'qmi? Ha? Yo'q. Menga qaraylar bolalarim. Qornidagi bolasini o'ylasang-chi. Ha, biror. Bolalarim. Ey, senga sovuch kelmayotgan bo'lsa, kelinoying aybdormi? Yo, men aybdormanmi? Ha, biror. Boshqa bahona topish kerak edi. Men sovuch kelmayotgani uchun gapirmayapman. Ko'cha kuyda mahallada hammaga yomonlab yurgani uchun aytayapman, aka. O'zingizni singlingizni bilmaysizmi? Bolalarim, bu nima sahra? Boring, o'sha xotiningizga ishoning, singlingizga emas. Go'zal, men haligi Xudo jazoingizni bersin. Rozi emasman. O'rgildim. Qarg'ishing o'zing ko'rsin. Abrorjon, bolam, qo'ying, oyi. Jonini olmang. Ko'rmaysizmi qilayotgan ishini? Oyi, umidani men yaxshi bilaman. Oy kuni yaqin bo'lsa, hech bo'lmasa siz tushuning. Abror. O'zidan o'zi gapirayotgani yo'q-ku bu gaplarni axir. U ham bir narsaga tayanib aytayotgandir shu gapni, o'ylamaysanmi, o'g'lim? Oyi, men umidaga ishonaman. O'zimdan ham ortiq ishonaman. Nahotki singlingni bu gaplarni bichib to'qigan deb o'ylaysan. Seni hech qachon senga qarshi, xotiningga qarshi o'z-o'zidan gaplarni to'qimaydi. Ozgina bo'lsa ham gapirayotgan gapini hech bo'lmasa mag'zini chaqqin. Tagiga yetkin bolam. O'ylab gapingni gapirsang bo'lmaydimi? Bu nima sahr? Kim yetadi seni katta deb? A?
kim yetadı seni akadıp? Men seni shunchalikka boradi deb o'ylamagan edim. Isiz. Oye. Alo, Labi oyjon. Ha, chiqdim. Ha, xo'p bo'ladi. Aytgan narsalaringizni olaman. Ha, dugon ham oldiganmi? Uni oldiga borib, keyin uyga boraman. Yo, kech qolmayman. Xo'p bo'ladi, xo'p. Yaxshi o'tiring, charchamang. Xo'p. Salom, go'za. Yaxshimisiz? Yuragim yordiz. Uzr, qo'rqitib yubordim. Ochiqni aytadigan bo'lsam, o'sha kundan beri sizni kuzataman. Ko'nglimdagiday qiz ekanligingizga hech qanaqa shubham ham yo'q. Keling, hammasini unutib, barchasini boshdan boshlaymiz. Xullas, siz bilan baxtli bo'lishimga ishonaman. Men esa sizga ishonmayman. Chunki sizda o'z fikringiz yo'q. Yo'q. O'z fikrim yo'q demas. Kelinoyingizdan gaplarni eshitganimdan keyin nima qilishni bilmay qoldim. Siz xafa bo'lmang. Menga ishoning. Hammasi yaxshi bo'ladi. Endi bu narsalarni men hal qilmayman. Uyimdagilar nima desa shu bo'ladi. Birovlarning gapiga kirib, qizni xafa qilgandan keyin ko'ylingni olasan-da. Go'zal, shoshmang. Bir narsa deya olmayman. Bolangiz sog'lom, ammo gapira olmayapti. Eshitmasligi ham mumkin. Bunaqa holatlar kamdan kam uchraydi. Sizga maslahatim, Xudodan duo qilib so'rang. Doim o'zing gunohlarimni kechir. Oshor qizim mana, jonim qizim mana, shirin qizim mana. Xudoim o'zing kechir. Qizimga shifo ber. Asrasin. Shoshmang go'zal. Xaligi meni kechiring. O'zim bilmagan holda ko'nglingizni ko'p og'ritdim. Mana farzandimdan qaytyapti.
Shifokorlar bolangiz gapirmasligi mumkin deyapti. Eshitayotgani ham noma'lum. Iloji bo'lsa kechiring. Afsusdaman. Iltimos kechiring. Kinoya, bo'ldi siqilmang. Men sizni allaqachon kechirganman. Jiyanimga kelsak, xuddo xohlasa gapiradi, jonim. Buro-buro gapiradi-ku. O'zingiz ham hayron qolasiz. Ishoning. Kechirganman sizni, Kinoya, kechirganman. To'g'rimi, jonim? To'g'rimi, salom. Ha, deb qo'ying. A? Hey, qizim. Ana, ko'rdingizmi? Hali bundan ham yaxshi gapiradi. Qizim. Voy qizim. Voy qizim. Voyki, ammasi aylansin. Ammasini joni, ammasini asali. Qizim. Qizim, qizim, yana bitta, yana bitta joni. Gapirib qo'yay sizga. Hali ko'rasiz Kinoya. Eng zo'r shifokorlarga ko'rsatamiz. Zalib ketar. Ana, tillari burro-burro bo'lib gapiradi, jonim. Asal qizim. Asal. Nima bo'ldi? Nima sizga yoqmadi? Ayting, ayting. Ana gapirishga harakat qilyapti. Oy, asal qizim mana. Asal qizim mana. Ovozlaringdan sonra bolam. Oy canım. Nima yoqmadi? Nima yoqmadi? Ayting, ayting. Poshsha. Ayting. Canım. Canım, ki. Oy. Ammasi gapirishga urinyapti-yu. Ay canım. Ay canım. Qan. Qani zirini. Qarang, qanaqa. Ay canım mana. Canım mana. Ders kılamız mı birge? Birge ders kılamız mı? Hay sen kın çeşirin, sözlerin şun çeşirin. Erkek hayım, yüzü hayım, kız alağım. Asal kızım özüm mü? Sakar kızım özüm mü? Amasını erkek ya. Canım mana. Mana bu güzel güller, güzel kızlar. Rahmat. Şimdi sizchalik chiroyli va güzel bo'lmasa ham, har holda yoqdi-ku bitta. Yoqdi. Charchamayapsizmi? Qaray, to'yga tayyorgarliklar. Qanaqa to'y? Bu to'y bo'lmasa gulni bermasdim. Hozirlashdim. Gulni bering, olib qo'ysin. Hamma narsa tayyor bo'ldi. San'atkorlarni aytib qo'ydik. Kim aytdilar san'atkorlarni? Rayhon sizga yoqardi, Rayhon aytdik. Otabek Muhammad Zohiddan bor. Otabek Muhammad Zohid o'zimi? O'zim aytib beraman, qo'shiq sizga yo'q. Qanaqa qo'shiq aytish kerak? Yana kim? Shohruxxon aytdi.